Jiyan ursin bularni ko'pligini. Men ham hayronman. Nima bo'lyapti qishloqda o'zi? Sen aytganing gaplaring to'g'ri chiqibdi. Zombi apokalipsis boshlandi. Qochdik bu yerdan. Davay men uyimga ya. Ha, reja qilganimizdek. Aha, bo'la qol. Davay. Nima? Yo'q, jitel qani? Jiyan ursin ulgurmadi shekilli. Yo'q, jiyan ursin yo'q. Hozir buzib kirishadi eshikni. Hey, zombilar men bu yerda. Oy, Rik, qoch, men bularni chalg'itaman. Yo'q, jitel yo'q. Jiyan ursin. Jitel shoshma. Yo'q, o'ldirib qo'yishdi uni. Bo'lishi mumkin emas. Jitel, bechora jitel. Men seni uchun qasos olaman, jitel. Men albatta tirik qolaman. Qadrli tomoshabinlar, serial juda ham qiziqarli bo'ladi. Shuning uchun ham kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'ying. Virus juda ham tez tarqalyapti. Zarba ostida, xo'sh, 13-qishloq ekan. Ko'rdingmi senga aytgandim Rik? Yo'q, jitel, aytmoqchisanki, shu gaplarga ishonasanmi? Nima? Hammaga salamlar. Mening ismim Rik va eshityapsizlarmi? Zombi apokalipsis boshlanyapti ekan. Qanaqadir virus ekan. Men esa shaharliklarga umuman ishonmayman. Ular hammasi balabol senga aytsam. Sen ham ishonma ularga. Shunchaki vahima ko'tarishyapti. Eslaysanmi? Ana u nima edi, koronavirusni. Xuddi shunaqangi ozgina karantin qilishadi va bo'ldi. Xullas vahima, har doimgidek vahima. Men bunaqangi narsalarga ishonmayman. Shaharliklarga ham ishonmayman do'stlar. O'zimizni qishloqdan qo'ymasin. Bu yerda karantin bo'lmaydi. Virus bu yerga yetib kelishi umuman mumkin ham emas, tushunyapsizlarmi? Hammayli tak. Endi esa kartoshkalarni qaytib eka qolaylik. Ana u jitilni ham uyimdan haydab yuborishim kerak bo'ladi shekilli, chunki yeb yubordi. Ertalabdan beri zombi apokalipsis deydi, qanaqadir viruslar haqida. Endi esa mana bu radioni topib keldi, bilmadim qayerdan va yana boshladi. Hammayli tak, bularni hozir ekamiz. Va bo'ldi. Ajoyib, огород tayyor. Qanaqangi zombi do'stlar, ishlarimiz tiqilib yotibdi. Tak, jitel. Halim o'tiribsanmi? Nima deysan? Balki ishlaringni qilarsan, borib nima kerak, ish qilib baribir zombi. Mayli, men hozir merga topshirib kelaman narsalarni. Ungacha tezroq radioingni oldi ket. Ishonish qiyin. Nimalar qilmaydi ya vahim odamlar bilan. Bechora jitel real nima politsiya? O'rmonda ko'rdim, qanaqadir yam-yashil edi. Zombi demoqchimisiz? Ha, zombi. Yo'q, zombi. Janob ofitser, jitel nima haqida gap ketyapti? O'rmonda zombi ko'rganmish mana bir jitel. Menga ham ertalabdan beri qo'shnim aytib yotibdi, zombi apokalipsis deb. Qanchalik jonga tegdi. Mayli, tak, janob mer. Zombilar haqida eshitdingmi? Janob mer, siz ham shu gapni boshlamang iltimos. Zombilar bo'lmaydi, bo'ladi. Sen menga ishon, uka. Zombilar keladi. Yo'q, men yaqinda qishloqdan qochaman. Qishloqdan qochasiz? Nima, bizni tashlab ketasizmi? Zombi apokalipsisda g'alati-ku. Tashlab ketishimga to'g'ri keladi, chunki men tirik qolishni istayman. Yo'q, mayli tirik qolishni istasangiz tirik qolavering. Men esa rahmat izimotlar uchun bu yerda qolganim ma'qul, chunki ish qilishim kerak. O'zing bilasan. Mayli. Do'stlar, albatta juda ham g'alati bo'ldi. Hattoki merni o'zi ham qo'rqib qolibdimi? Sotuvchi, salom. Xo'sh, buyurtmalarim keldimi? Aks holda avvaldan pulni to'lab qo'ygandim. Yomon bo'ladi agar kelmagan bo'lsa. Keldi, mana olishim mumkin. Katta rahmat. Shoshma. Ana tepalikdagi bor-ku. Nima? Kuznetsa, ana o'sha yerda do'stim yashardi. Bir qarab chiqmayapti. Yo'q, o'zing borsang bo'lmaydimi? Yo'q-da. Mayli, do'konga qarab turish kerak-ku. Okey, hozir boramizda ko'ramiz. Qani nima bo'lyapti ekan? Qayoqqa g'oyib bo'libdi do'sti jitelni? Tak, огородda joyda turibdi. Qiziq, bu kuznetsaga bir ikki marta kelgandim. Yaxshigina jitel yashaydi, eshik ochiq turibdi. Nima? Qon? Tushunmadim. Devor buzilgan, bu yerda qon. Buni qaranglar, narsalar. Hoppa. Izumot, mana bu yerda ham hammasi joyida bir tarafdan, lekin tushunmadim. Xo'sh, mana bu o'ylashimcha baribir ham jitelga kerak bo'lmaydi bunaqangi ahvolda. Shuning uchun ham qani ko'raylikchi, qon do'stlar bo'lishi mumkin emas yoki zombimi ekan? Yo'q, zombi bo'lishi mumkin emas. Shoshmanglarchi. Tak, qani. Xo'sh, qon va nima? Do'stlar, buni go'sht bo'laklarimi kimdir terisimi, go'sht suyaklari, buni qaranglar, hamma narsa aralashib yotibdi. Nima? Bu zombi do'stlar, haqiqiy zombi. Menimcha boya jitel aytganda tushunursan, bekor ishonmabmiz. Demak, hammasi rost ekanda. Haqiqiy zombi apokalipsis boshlanyapti qishloqda. Bu yerdan tezroq ketmasak bo'lmaydi. Tezroq, davay. Ish qilib orqamdan yetib olmasa bo'lgani. Tezroq politsiyachiga aytish kerak. Tushunursan, qani, janob politsiyachi. Nima? Zombi rostdan ham o'rmonda turibdi. Tepalikdagi kuznetsani bir qarang, hamma yo'q qon. Nima qon? Tezroq. Tushunursan, bu yerdan tezroq ketmasak bo'lmaydi do'stlar. Qishloqni tark etishga to'g'ri keladi shekilli. Tak. Voy, nima? Zombi
zombi yeb ketibdi. Sen ham shu gapmi? Bu yolg'on gap emas. Rostdan ham zombini ko'rdim. Do'stingni mayda-mayda qilib tashlashgan, hamma yoq qon edi. Istasang borib ko'rishing mumkin. Politsiyachi ham ketdi o'sha yerga. Yo'q, ha, tushunursan. Davay, ketdik do'stlar, ketdik tezroq. Ana o'sha ish qilib ketib qolmagan bo'lsin-da. Ketib qolmagan, tushunursan ketibdi-ku. Yo'q, hammayli tak, mana buni olamiz. Mana bularni olamiz va bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. O'zimga yangi narsa qilmoqchi edim. Hammayli tak, hozir esa mana bu yerdan o'tishimiz kerak va pullarni shu yerga yashirib qo'yganim ma'qul bo'ldi. Aks holda tartibsizlik boshlanib ketsa, meni o'marmoqchi bo'lishsa, cho'ntagimda pul bo'lmagani ma'qul bo'ldi. Do'stlar, endi o'ylaymanki bu yerdan ketishimiz mumkin, lekin qayoqqa ketishimiz? Qayoqqa boraman? Shuni o'ylash kerak. Mayli, qanani jitelni yoniga boraychi, balki biror bir rejasi bordir. Tak. Jitel, nima? Xo'sh, rejang bormi? Qanaqangi reja? Hali ham vahimadamsan. Xullas, gapning rosti ekan, men qishloqda zombini ko'rdim. Yo'q, ha, tepa kuznicada yashaydi-ku bir jitel. Ha, ana o'shani zombi yeb ketganga o'xshaydi. U qon bo'lib yotganda o'rmonga izlar borgan va o'sha yerda qanaqadir qoldiqlar, go'sht, suyak, juda ham qo'rqinch, dahshatli holat. Nima qilamiz endi? Shuni bilmadim, sendan so'rashga keldim. Balki yashirinarmiz. Qayoqqa? Shoshma. Xo'sh, menda ideya bor. Yonimizdagi kuznica bor-ku, ana o'rmonchiniki. Ha, ana shuni avtomati bor edi, topishimiz kerak. U как раз hozir shaharga ketgan. Davay, unda nimani kutyapmiz? Avtomatini topsak faqat otishni bilasanmi? Yo'q-da, tushunursan, mayli.